Assalomu alaykum, qadrli tinglovchilar. Biz sizlarga hozir koronavirus haqida she'r aytib beramiz. El og'zida tortishuv, Toshkentda katta shov-shuv, Xitoydan kelgan turist yuqtirganmish koronavirus. Hammada shu gap netay, kimdir tarqatdi atay, vahimaga solyapti, Toshkentlik bitta opay. Qo'rquv o'zi xavfli o'q. Mening esa ko'nglim to'q, uchinchi bor uylanmay o'ladigan ahmoq yo'q. Bu hammasi vahima, bari yolg'on uydirma, yo'q narsaga siqilib yuragingni kuydirma. Yuqtirsam ham virusni, meni bank davolaydi. Nima uchun deysizmi? Buni hech kim bilmaydi. Sababi juda oddiy. Chorasini ko'rganman. Men yaqinda kredit 500 million olganman. Kim o'lib, kim qolishin, bandasi hal qilmaydi. Qayg'urmay musulmon, Alloh o'zi qo'llaydi.